Salam ki, hurmatli YouTube ishqibozlari, kuzatuvchilarimiz, obunachilarimiz, do'konchilar va dehqonlar. Bugun biz sizlar bilan shirala haqida gaplashamiz, ya'ni tila, hasharotlar daraxt mevalarga tushadi. Hozir endi vaqti keladi, bilasizlar, hammangda shunday muammo bo'ladi, daraxtingizda, nechalaringizga mana shu hasharotlar tushadi. Bu hasharotlarni, shiralarning ikkita turi bo'ladi. So'ruvchi shiralar hamda sanchiq so'ruvchi shiralar. So'ruvchi shiralar, ya'ni tila kiradi, oddiy shiralar. Ko'rsam ko'rinmaydigan tila bo'ladi. Sanchiq so'radigan shiralarga o'rgimchak kara kiradida. Паукообразный клещ. O'shalarga qarshi bizning do'konda juda zo'r preparatlar bor, tez ta'sir etadiganchi hamda foydalanuvchi hasharotlarga demaydigan. Bizning do'konimizda shu hasharotlarga, shiralarga qarshi ximikatlar bor, har xili. Foydali hasharotlarga tegmaydigan, bilasizlar, mana ori bor, ya'ni пчела опыление qiladi daraxtlarimizda meva qilishi uchun и har xil dorilar bor bu yerda, to'g'risi. Sifatli dorini orqasida belgi bo'ladi. Mana oddiy ko'rish mumkin, mana belgi, foydali hasharotlarga tegmaydigan. Chunki siz orini o'ldirsangiz, 3 kilometrda u опыление qilmaydi и sizni daraxtingiz meva bermasligi mumkin. O'sha uchun sifatli sizga dori kerak bo'lsa, do'konimizda bor. Telefon qilsangiz, berib turgan nomerimizga qolgan viloyatiga yuboramiz. Ya siz nima qilishni bilmay turgan bo'lsangiz, bizga savol bersangiz, biza sizga boshqa viloyatdan bo'lsangiz, dorini nomini aytishimiz mumkin. Bizda agromaslahat tekin. Bizning do'kon Xorazm viloyatida joylashgan. Ko'p yil tajribaga ega. O'sha uchun xohlagan payt bizga Telegram, Instagram yoki kommentariyada yozsangiz, biza javob beramiz yoki nomerimizga qo'ng'iroq qiling. Ko'rganingiz uchun rahmat. Agar boshqa savollar bo'lsa, boshqa savollar bo'yicha ham yozsangiz, javob beramiz. Ishlaringiz omad. Sog' bo'ling.